أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد muhtaram Ahl ahli islom ahli iymon aziz mo'min musulmonlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu allohga hamd bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin mana alhamdulillah shavol oyini jumalari o'laroq mana havolarimiz ham alhamdulillah ancha o'ziga kelib qoldi birodarlar isib ketyapti undoq bo'lib ketyapti bundoq bo'lib ketyapti deyapmizku yigirma daraja o'sha issiqqa qo'shilib qolsa nima qilamiz qayerga qochamiz biz qochadigan joylar bormi alhamdulillah ollohim berayotgan ne'matingga shukur keltirib yashashni nasib aylagin shukur etuvchilarni qalbi bilan noshukurlarni qalbi farqi bor ekan e tovba a bitta odam bo'lsa hammasi banu odam bo'lsa bir xil bo'lavermaydimi yo'q birodarlar allohim shukur etuvchini qalbini keng qilib qo'yar ekan unga har qandoq noqulayliklar har qandoq sharoitlar unga go'zal ko'rinar ekan noshukurgachi aksia ekan boshidan agar tillo sochsangiz unga manziremas xudoyo shukur keltiruvchi qavmga shukur keltiruvchilarni yo'liga boshlagin shukur degani olloh bergan na'matini olloh aytgancha tasarruf qilishni shukur deydi allohim o'shani barchamizga nasiba aylagin soniyan hazrati payg'ambarimizga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin birodarlar bugun aqidada adashmaylik degan mavzuda ma'lumotlar berilgan ana shu ma'lumotlar bilan inshaalloh sizni tanishtirgan bo'lamiz muhtaram jamoat ma'lumki aqida inson hayotida odob axloq ibodat oldi berdi aloqalari va barcha ilmlardan muhimroq o'rin tutadi aqida namozdan ham birinchi zakotdan ham birinchi hajdan ham ro'zadan ham boshqasidan ham birinchi hammasidan birinchi aqida chunki inson islomni qabul qilganidan so'ng birinchi navbatda uning zimmasiga ibodatlarini o'rganishdan ham avval aqida ilmini o'rganishi vojib bo'ladi aqida aqida degani olloh haqida nimani o'ylashimiz kerak yoki nimani o'ylamasligimiz kerak payg'ambarlar haqida xususan payg'ambarimiz haqlarida nimani o'ylashimiz kerak yoki o'ylamasligimiz kerak mana shu mezonni o'rgatadi shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ibn jabalni radhiyallohu anhumni yaman ahliga elchi qilib yuborayotganlarda elchilik eski ish hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham elchilar kelgan al vaft deydi al vaft payg'ambarimiz ham al vaftlarni elchilarni yuborganlar إليارتان قبيلة لار داولة لار ملة لار إقلار يبارش بوغان حزرة فايغنبر مؤاز إبن جبل إلتش قلي يباريات فليكن أول ما تدعوهم إلى أن يوحدوا الله تعالى فإذا عرفوا ذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات الامام حضرت hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam maozi ibn jabalga avvalo ularni olloh taoloni bir deyishga chaqiring qachon ular ollohni bir deb bilishsa alloh taolo ularga 5 vaqt namozni farz qilganini xabarini bering avvalo ularni ollohni yagona ekanligiga ishontir shuni aytgin agar shunga ishonib shunga iqror bo'lganlardan keyin besh vaqt namozni o'rgating degan ekanlar a birinchi besh vaqt namozni o'rgatmaydilarmi ushbu hadisi sharif aqidani naqadar ahamiyatli ekanligiga dalolat qiladi chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaman ahlini namoz o'qishi va boshqa amallarini bajarishga buyurishdan avval ularning aqidasini to'g'irlashga buyurganlar olloh tabarakva taolo payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nomlari bilan muhammad surasida shunday marhamat qiladi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. بس ايه محمد صلى الله عليه وسلم ollohdan o'zga iloh yo'q ekanini biling va o'z gunohingiz uchun hamda mu'min, mo'minalarning gunohlari uchun mag'firat so'rang olloh sizlarni bu dunyoda kezadigan joylaringizni ham oxiratda boradigan joylaringizni ham bilur burdagi <laughs> <laughs> ma'no mo'minlar aqidalarni bilishlari bilan bir qatorda qolgan mo'minlarni jannatga dohil bo'lishlarini istashlari lozimdir o birodarlar biz odamlarni dovzaxga tiqadigan ularga muqarrar dovzaxdan xabar beradigan tashkilot yoki zotlar emasmiz biz shundoq ekan qolgan mo'minlarga ham istig'for aytishimiz bu nimani taqozo qiladi mehrni mahabbatni taqozo qiladi birodarlar mo'min mo'minni sevishi naqadar sevishi uni ollohni jannatga kirishini xohlashi uni davzaxiy bo'lib qolishdan asrashi bu birinchi navbatdagi narsa bu gapiryotibdiku bir birini ustidan salkam bir davzaxhiy bir bir narsani ustidan gapirayotgandek gapiryaptiku qanaqa nima qoladi o'zi namozing nima bo'ladi duoingchi duoying ey payg'ambar sizlarni dunyoda kezadigan yerlaringizni mana shu ha, har inson har joyga borib qaysi joyga qadam qo'yish kerak bo'lsa hammasini olloh taboraku va taolo chizib qo'ygan uni taqdirda belgilab qo'ygan uni o'shani ham bilurmiz va qiyomatda joylaringizdan ham xabarimiz bor ulamolarimiz mazkur me oyat karimani tafsirini shundoq deydilar ushbu oyatda olloh taboraku va taoloni yolg'iz ekanini bilishga buyruq bo'lgan buyruq istig'for aytishga bo'lgan buyruqdan oldin keltirilmoqda bu esa alloh taboraku va taoloni yolg'izligini bilish ya'ni to'g'ri e'tiqodni shakllantirish qanchalar ahamiyat ekaniga ishoradir shu sababdan ham imomi shofiiy rahmatulloh alayhi fiqdan oldin aqida ilmiga buyurildik hozirgi misrda imomi shofiy rahmatulloh alayhini qabrlari bor m shofiiy men uchun u zot voqeadir u zot olimdan yuqoridir men uchun imomi shofi rahmatullohi alayhi olim emas voqeadir olloh taborak va taolo xuddi yer yuzida ulkan ulkan voqealarni yaratgani kabi imomi shofiiy voqeasidir shundoq ulug' zot shundoq ulug' bizga olloh taborak va taolo fihdan oldin aqida ilmini bilishga buyurgan shunga buyurilganmiz imom shofiy rahmatulloh alayhi ham aqidani ilgariga surgan ekanlar imomi abu hanifa rahmatulloh alayhi esa aqidada bilimdon bo'lish fihhiy ahkomlarda bilimdon bo'lishdan afzalroqdir deganlar haqiqatdan to'g'ri namozni <Numazna> hukm ahkomlari -um bilan bilish mumkin zakotni hukm ahkomlari bilan bilishi mumkin lekin aqidani hukm ahkomlari -um bilan bilmasa qolgani habata bekor bir tiyin shunaqa tushuning o'zi to'g'risi ham shu aqidani bilmasak nima bo'ldi namoz nima bo'ldi zakot nima bo'ldi ro'za nima bo'ldi haj eng avvalo qalbida aqida asoslari o'rnashmas ekan shariat ahkomlarini bajarishda foyda bo'lmaydi zero ulug' mashoihlarimiz hazrat sufollayor hazratlari aqida bilmag'on shaytona eldir <laughs> agar <laughs> ming yil amal deb qilsa yildir <laughs> ming yil amal deb agar <laughs> ming yil avvalo ming yil qilolmaydi agar ming yil qilsa yildir yil shamol shunaqa bilan barobardir hech gapemas uni amali abu mansur al moturudiy rahmatullohi alayhinin yo'nalishlariga ko'ra iymon bu til bilan iqror bo'lish va qalb bilan tasdiqlashdir quyidalar quyidagilarga iymon keltirish vojibdir ollohi taborakua taloga ikkinchisi uning farishtalariga uchinchisi uning kitoblariga to'rtinchisi payg'ambarlariga beshinchisi oxirat kuniga oltinchisi qadoiy qadarni yaxshisi ham yomoni ham ollohdan ekanligiga yettinchisi o'lgandan keyin qayta tirilish bor ekaniga muhtaram jamoat turli ijtimoiy so'rovnomalarda hozirgi ayrim yoshlarimizni aqidaviy bilimi o'ta sayoz ekani ma'lum bo'lib qolmoqda iymon e'tiqod o'tgan payg'ambarlar va nozil qilingan ilohiy kitoblar haqidagi oddiy savollarga ko'pchilik ko'pchilik yoshlar javob bera olmayotgani juda achinarli holdir bilmadik endi biz shunaqa o'qimidik yo o'zi shunaqa o'qitarmidi o'sha kezlarda har holda ollohni payg'ambarini yo'q degan jamiyatda ham tarixni jiddiy o'rgatgan qattiq o'rgatgan mana shu yerda o'tirgan ota otaxonalardan so'rang <laughs> hozirgi yoshlardan <laughs> yaxshi biladi jugropiyani tarixni siyosatni <laughs> dinda ham xuddi shunaqa xuddi dunyoda aqlimiz dunyoviy ilmlarda aqlimiz oqsagani kabi diniy bilimlarda ham aqoidlarda ham aqlimiz oqsamoqdadir <laughs> aslida bu bir paytlar ajdodlari butun dunyoga ahli sunna aqidasini ta'lim bergan xalqning bugungi kundagi ahvollariga yarashmaydi vaholanki bularni bilishlik va haq deya e'tiqod qilishlik har bir musulmonman degan kishining zimmasida farzi ayindir aqidani bilishimiz farzi ayindir bu narsa barcha ota onalarni tashvishga solish kerak zero farzandlarimizning iymon e'tiqodi borasida oxiratda olloh taborak va taoloni huzurida mas'ulmiz alloh taborak va taolo har bir mo'minga xitob qilib shunday deb buyurgan oyatni mazmunini o'qiyman e ey iymon keltirganlar o'zlaringizni va oila a'zolaringizni yoqilg'isi odamlar va toshlardan bo'lmish dovzaxdan saqlanglar unda dag'al va qattiq qo'l olloh buyurgan narsaga itoatsizlik qilmaydigan faqat buyurilgan ishni qiladigan farishtalar xizmat qiladilar shu yerda shidadun degan juda qo'polmishlar farishtalar zaboniyalar juda xunukmishlar judayam berahmmishlar ular ollohni farmonidan chiqmas ekanlar azobla deb buyurdimi ozgina ham yem rahmi kelmas ekan o'shandan qutqaring shunday ekan o'zimiz dinda bilishimiz va e'tiqod qilishimiz zarur bo'lgan ilmlarni o'rganib farzandlarimiz va ahli oilalarimizni o'rgatishimiz lozim farzandlarimiz qalbida islom aqidasini mustahkam singdirishimiz darkor mana shunda ularga turli xurujlar ta'sir qila olmaydi kelajak avlodimiz uchun xatarga aylanayotgan missionerlik dahriylik besunnatlik hadisni inkor qiluvchilar kabi toifa tarafdorlarini qarashlari va shubhalari ularning yo'ldan ozdirolmaydi rosa ko'payib ketgan judayam ko'payib ketgan birodarlar <laughs> siz biz o'ylagan darajadan yuqoriroq <laughs> xatar har kuni kuzatib boramiz ijtimoiy tarmoqlarda erda aytilayotgan fikrlardan hayron qolamiz biz ko'p <laughs> bir amallab o'tarmiz yoshlarchi bizdan keyingilarchi ularni ahvoli nima bo'ladi missionerlik degan haqida eshitganmisiz birodarlar bir shu savolni bir bir biringizga berib ko'ring missionerlik nimaligini bilasizmi bu kuchayib ketgan umuman kuchayib ketgan hozirgi kunda unga qanaqa turadi xudosizlikni targ'ib etuvchilarchi ateistlar bor ateistlarchi a bizni bolalarni jinisan qilib qo'yadiku bu <laughs> hozirda aqidamizni o'rganish uchun barcha sharoitlar mavjud xususan imom moturudiy rahmatullohi alayhini tartibga solgan alayhi tartibga solgan ahli sunna va jamoa e'tiqodi bo'yicha ko'plab kitoblar yozildi tarjimalar qilib nashr etildi allohga hamlar bo'lsinki ushbu ishlar ulamolarimiz tomonidan izchil davom ettirilmoqda hozir aqoida aqoid kitoblari nihoyatda ko'p hozir aqoid degan so'zni ichimizda birinchi marta eshitayotganlar ham bordir balki birodarlar aqida ilmi fih ilmidan zarurroq kattaroq oldinroq qolaversa o'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan aqida ilmiga ilmi bo'yicha yurtimizda ishonchli ulamolarning silsilaviy darslari ijtimoiy tarmoqlar orqali joylab borilmoqda ho'p o'zimiz kitob olib o'qimyapmiz shu ijtimoiy tarmoqlar orqali diniy idoramizdan aqoid ilmlari ma'lumotlar berib borilyapti hech bo'lmasa shuni ko'rib turaylik birodarlar bizga ushbu darslarni tinglash yoki yozilgan asarlarni oila davrasida o'rganimish o'rganishimiz qoldi xolos voy voy bir paytda qur'oni karimni 86 yil garbachov shu 86 yil bo'lsa kerak 86 yilda il, bitta qur'oni karimni 7000 rublga sotib olgan edik 7000 rublga bitta jiguli mashina berardi yangi jiguli mashina berardi u qur'oni karim v birodarlar hozir qur'oni karimdan tashqari hadisi sharif ho aqoid fiqh, qancha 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 kitoblar bor bizga eng zaruri aqoid kitoblari birodarlar shayximiz hazratlarini olloh rahmat qilsin rahmatullohi alayhi muhammad sodi muhammad yusuf hazratlarini Sunni aqidalar kitoblari chiqqan bir o'qib chiqing bir o'qib chiqing axir kitob bir o'qiylik birodarlar nuqul domlalar haqida bahs yuritadigan odamlarga bir savol berib qo'yamiz aka o'ziz ham bir kitob o'qiysizmi desa yo'q domla deydi men bir qator o'qisam qulab qolaman deydi bir qator o'qisa uxlab qolar ekan domlani gapirib yotibdi e barakalla insofing ham o'zingga o'xshagan ekan uxlab qolgan ekan insofing ham e birodarlar insof insofni bir ma'nosi o'zi bilan o'lchash degani o'zi o'ziku aqida kitoblarini o'qisa quxlab qolar ekan aqida emas umuman bitta gazeta o'qisa ham qulab qoladi u aqoid kitobini o'qimasak badnom bo'lib qolamiz abgor bo'lib qolamiz muhtaram jamoat aqida ilmining aqida ilmining asosi qur'oni karim va mutovotir darajasidagi hadis shariflardir aqoida aqoid ilmlari o'zidan o'zi tuzilib qolmagan qur'oni karim va tavotur darajasidagi de mutavotir darajasidagi de hadislar mutavotir degani ishonch işanş, ishonchlikligi yuz foiz hamma darajadan hamma tomondan hamma jihatidan mutavotir o'sha hadislar asosida tuzilgan aqoida o'zidan o'zi tuzilmagan u kashf etilmagan turli qissalar hikoyalar va to'qima rivoyatlarning islom aqidasiga mutlaqo daxli yo'q endi shu şu kunlarimiz shunaqa bir g'alati kunlar ki, bo'ldiki yani, hikoyalar qissalar bo'lar bo'lmas o'zini asosi yo'q gaplarni gapiradigan bo'ldi endi insonlar birodarlar dinimizni unga unaqa qissalarga hikoyalarga umuman aloqasi yo'q lekin hozirda ayrim ilmsiz kishilar tomonidan aynan mana shunday asli yo'q va to'qima qarash hamda tasavvurlardan o'zlariga aqida shakllantirib oladilar al natijada turli xurofotlarga ishonib iymonlarni xatarga qo'yadilar qolaversa bugungi kunda ba'zan o'tganlarning qabrini ziyorat qilish asnosida qabrlardagi yordam so'rash qabrni tavof qilish chiroq yoqish daraxtlarga ip bog'lash kabi xuropotlarni bajarish holatlariga guvoh bo'lib qolamiz endi yani, hech gapirgimiz yo'q birodarlar unaqa narsani hech hech toqatimiz ham yo'q unaqani gapirishga lekin gapirmasak bo'lmaydi kap katta kefke, kap katta odamlar zangi buvamni yo'liga andoq bundoq agar zangi buvam olloh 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 nomiga qasam zangi buvam tirilib kelib qolsalar ketiga tepardilar o'shalarni nima deyapsan o'zi san deb zangi buvamni mozorlarni oldida o'tirib olibdi farzand bering deb voy birodarlar u zotlar bilan hazil yo'q ular dinni dunyoga vatanimizga yurtimizga yoygan odamlar u zotni ustozlari bo'lgan sulaymon boqirg'oniy deydi hamma yaxshi biz yomon hamma bug'doy biz somon degan zot hozirgi kunda qoraqalpog'iston muxtor respublikasida to'rtko'l degan tumanda yotadilar o'sha yergacha boribdi dinni ko'tarib ustozlari hazrat shogirdlari zangibuvam sha yerda qolganlar shu kishini qabriga kelib ip bog'lagan topingan qo'yni molni olib borib so'ygan qo'yni ham harom qiladi molni ham harom qiladi mahallangda o'sha yetim yesir beva bechoraga tarqatib qo'ya qol qancha miskim bor qancha chog'ay bor kambag'al bor qolaversa bugungi kunda ba'zan o'tganlarni qabrini ziyorat qilish asnosida qabrlar qabrdagilardan yordam so'rash qabrini tavof qilish chiroq yoqish daraxtlarga ip bog'lash kabi xurobotlarni bajarish holatlariga guvoh bo'lib qolyapmiz zero bu kabi narsalarning dinimizga mutlaqo aloqasi yo'q dinimizga ko'ra yaxshilik ham yomonlik ham faqat alloh taolodandir mana manavu ish nega bunaqa bo'ldi desa bilmadim degan odam dindan chiqib qolishi mumkin ollohdan bo'ldi deyish kerak bu nega bunaqa bo'ldi ollohdan bo'ldi nima bo'lgan bo'lsa ollohdan bo'ldi shariatimizda bu kabi amallardan qaytarilgan aqidasi mustahkam inson bu kabi ishlardan uzoq bo'ladi مخترم جماعة رسول الله صلى الله عليه وسلم أمة لرنينجيت مش أُشفر قبل أن أبكيت إن بني إسرائيل تفرقت على اثنتين وسبعين ملة وتفر وتفترق أمتي على ثلاثة وسبعين ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة ملة واحدة قالوا

payg'ambarimiz javob berdilar ya'ni jannatga kiradigan rahmatga loyiq bo'ladiganlar kimlar hazrat payg'ambarimiz javob beribdilar mening va sahobalarimning yo'lidan bo'lganlaridir payg'ambarimizni sollallohu alayhi vasallamni ashobi ikromni yo'lidan chiqdimi ketdi o'tlab ketdi adashib u xohlagan ishini qilaveradi endi u uni tomoni yo'q uni tarafi yo'q uni kitobi yo'q o'shalarga şey, bir savol bering va aytilayotgan aqida borasida bu fikrlaringizga asoslar ham bormi bir kitoblarda hujjatlar ham bormi deb ko'ring nima ekansiz muhtaram jamoat rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatlarining yetmish urq ushbu hadisi sharifda faqat bitta toifa to'g'ri yo'ldan og'ishmasdan najot topishlari xabar xabar berilmoqda bu toifani qanday sifatga bu toifani qanday sifatda bo'lishi haqida boshqa bir hadisda shundoq deyiladi qani hazrati payg'ambarimizni yo'llari va ashobi ikromlarini yo'llarini sifati qanaqa belgisi qanaqa ummatim aslo zalolatda jam bo'lmaydi qarang bu bashorat bu haqiqat payg'ambarimizning ummatlarini ko'pchiligi zalolatni ustida jam bo'lib qolmas ekan ichidan bittasi bo'lsa ham chiqib turar ekan voy bu noto'g'ri bu xato der ekan qolganlar jim bo'lib qolib xullas yomon ishni ustida payg'ambarimizni ummatlari hech ham jam bo'lmas ekan hech ham hech qachon keti shuning uchun qachon ixtiloflarni ko'rsangiz savodil azamni lozim tuting agar shunaqa ixtiloflar ko'payib ketsa nima qilishingizni bilmay qolsangiz ko'pchilik tomoniga o'tib turing ana yechim islom ummatini hozirda va hozirga qadar jamlab kelgan katta jamoat aynan imom mansur al moturudiylar va ashariylar hisobla hisoblanishadi bu islom tarixida barcha ummat barcha uchun ma'lum bo'lgan va inkor etib bo'lmaydigan haqiqatdir ushbu ikki buyuk ulamo aqida bobida rasuli akram sollallohu alayhi vasallam va sahobiy ikromlar tutgan yo'lni keyingi ummatga yetkazishgan imom mansur al moturudiy imom abu muso al ashariy mana shu ikkita zotdan kelyapti a e'tibor hey, bering ummaviylardan boshlaylik ummaviylar abbosiylar usmoniylar buyoqda temuriylar olib kelavering gapiravering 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 birorta zamonda birorta joyda birorta makanda mana shu ikkita ulug'dan chiqib ketgan emas hech kim moto'g'riiylikdan chiqib ketmagan ashariylikdan chiqib ketmagan chiqib ketgan bo'lsa najot topmagan hammasi qirilib yo'q bo'lgan birodarlar mayli men sizlarni qo'rqitmoqchi emasmanku nihoyatda adashgan jamoatlar ko'p dunyoda ko'p eng yomoni ular moliyalashtiriladilar ular ofislarga shunaqa bir anaqalarga ega siyosiy qudratlarga ega bolalarimizni ehtiyot qilishimizga to'g'ri keladi o'zimizni ehtiyot bo'lishimizga to'g'ri keladi hozir bu joyda hammasini aytib o'tirishni o'rni emas hali o'rni kelib qolar ular haqida ham gap kelib qolar shuning uchun ham haqlik ravishda ularga nisbatan ahli sunna imomlari deya e'tirof etilgan buyerda bitta gap bor aqidamizga ko'ra daraxtda turgan bitta barg ollohni farmonisiz tushmaydi bitta yotgan somonni cho'pi ollohni farmonisiz qo'zg'almaydi bunga e'tiqod qilganmiz bunga iymon keltirganmiz gap yo'q birodarlar hozir aytib o'tiribmiz imom mansur al moturudiy deyapmiz abu muso al ashariy deyapmiz mana shu ikkovlari bir ming to'rt yuz bir ming ikki yuz yildan oshiq mobaynida yetib kelyapti mana shu bir ming ikki yuz yil bo'ldi ungacha qanchasi chiqdi undoqdirmiz um andoqdirmiz mandoqdirmiz deb deb ko'rdi olloh najot bermadi haligi bargni ollohni iznisiz qo'zg'alishini o'ylab mana bu ikkita ulug' olimni dahoni yo'li shu joygacha davom ettirishini bir taqqoslab ko'ring ollohni o'zi najot bergan bu yo'lga bu yo'lga qarshi turgan xor bo'lgan mana shu imom mansur al moturudiy hazratlarini abu Musa al ashari hazratlarini yo'liga qarshi turgan odam qor bo'lgan uni ulamolar bashorat qilgan hakimlar aytadi turli kasalliklar belgi beradi deydi deb turib baloga kirib tor bo'ladiganlarni belgisi bo'ladi qanaqa u desa ulug'larga tosh otadi deydi o'zi aqidasi buzuq g'oyatsi buzuq ulug'larga sakraydi ulug'larga cho'g'urmoqchi bo'ladi yo'q xor qilib qo'yadi birodar zor qilib qo'yadi birodar bu ollohni farmoni bilan bo'layotgan ishlar bu aqoid ilmining mashhur olimlaridan biri imom hasan ibn abu avaba rodatul bahiya kitoblarida ali sunna val jamoaning asosiy ikki yirik olimga borib taqaladi birlari imom abul hasan ashariy bo'lsalar ikkinchilar imom mansur al moturudiydirlar ushbu ikki imomdan qaysi biriga ergash ergashgan kishi borki aqidasidagi fasoddan adashishdan salomat bo'libdi va hidoyat topibdi dedilar mana shu ikkita ulug'ni aqoidini ikkita ulug'ni yo'lini ushlagan odam najot topibdi to'g'ri yuribdi dedilar bugungi kunimizda musulmon kishini gunohi yoki ularning yanglish aqidasiga ergashmagani sababli kofirga chiqaradigan oyat va hadislarning yuzagi tushunib, alloh tabarak va taoloni bandalariga o'xshatadigan toifalar ham mavjud ollohni bandalariga o'xshatadigan toifalar bor i i buni bu xutbadan bu joylardan aytish bizga ham og'ir lekin ilm uchun aytmasak bo'lmaydi robbisini maxluqiga o'xshatyapti ollohga o'xshaydigan narsa yo'q mavjud emas nima o'xshaydi robbimizga kim o'xshaydi robbimizga qanaqa narsa o'xshaydi robbi unaqa narsa yo'q hech narsaga o'xshamaydi u o'xshatadiganlar chiqqan dahshat bu <laughs> bir paytda bir odam yaxshi o'zini oyog'i bilan yo'q bo'lib ketdi arsh haqida film olaman deb qolsa bo'ladim. yerda yur qo'y unaqa katta narsalarga yopishma jim yur ars haqida film olarmiz jinni ana odam nima qilmoqchi unda olloh haqida rol o'ynash ham chiqib qolar farishtalarni ham roliga ehtiyoj tug'ilib qolar birodarlar odam shunaqa jahul shunaqa bir johilki o'zini robbisini endi vasf qilmoqchi yo' yo' yo'q banda haddingdan oshma ulamolar ularni qadimdan mushabbehlar va mujassimlar deb ulardan ogohlantirganlar e ular yozilgan ilgaridan yozilgan ular yangilik emas mushabbehlar deylar ekan mujassimlar deylar ekan Alloh tabarak va taoloning jismga o'xshatganlarni mujassimlar deydi insonni kufrda ayblash haqida alloh tabarak va taolo qur'oni karimda shundoq degan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا سزجا سلام بيرجان كم مؤمن إما سان دمانجلر باي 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 سلام بيرجان كم مؤمن إما سان assalomu alaykum deb turibdimi mo'minligi shunda uni kofirga chiqarma demak olloh tabaraku va taolo bu oyati karimada shoshma shoshadlik bilan birovni mo'min emasligi haqida hukm chiqarib ish ko'rishdan qaytarmoqda voy vo qancha odam kofir deb tashlayaptiyu kofir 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 e t e san kofir qiladigan firmami tashkilotmi pela ishlab chiqaradigan qoshiq ishlab chiqaradigan soat ishlab chiqaradigan zavodlar bor moshina ishlab chiqaradigan zavodlar bor sen nima kopir ishlab chiqaryapsanmi vo birodarlar o'zi umuman bandasiga emas birovni mo'min kofir demog'li bu qalbiy ishlar bular ping'oniy ishlar buni birov bilmaydi buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam لا إله إلا الله محمد رسول الله ذي بترجى كافر نكافر قش قارش خطر نبرق عن تهدي الشرف لرد بيان قل جملة رسول الله صلى الله عليه وسلم بن دعه قل سلاسة من أصل الإيمان الكف عن من قال لا إله إلا الله ولا نكفره بذنب ولا نخرجه من الإسلام بعمل أجنر iymonning aslidandir la ilaha illalloh degan kimsaga teginmaslik uning gunohi tufaylik kofir demaymiz amali tufaylik islomdan chiqarmaymiz uch narsa iymonning aslidandir la ilaha illalloh degan kimsaga tegmaslik olloh bir degan odamga tegmaslik ustidan bomba otyaptiku o'ldiryaptiku butun dunyo ko'ryaptiku buni uni gunohi tufayligin kofir demaymiz ha bu igil doish degan davlat tuzib butun mo'min musulmonni qirib bir katta davlatga aylantirmoqchi bo'ldiku dunyo ko'rdiku buni kofir ha desa kofir olib chiqib hammani oldida qatl qildi Yordaniyani Yordaniyani samolyotini haydagan harbiy samolyotini haydagan haydovchisini tiriklaying yoqdi u kalima aytib turibdi Ya toba. shu kadrlarni ko'rmasam bo'lar ekan u qafasga solib qo'ygan butun dunyo ko'ryapti shuni yoqdi tirik odamni yoqdi ya. la ilaha illalloh deydi ya qafas ichida islom davlatimiz, qanaqa davlat islom davlati yolg'on gapirma islom davlati deb mana iymonning asli nima ekanligini aytib turibdilar islom demaymiz amali tupayligini islomdan chiqarmaymiz gunohi tupayligini islomdan chiqarmaymiz muhtaram azizlar bu o'rinda mavzuni to'xtatamiz xulosa o'rnida bir zarur gapni omonatni yetkazib qo'ymoqchimiz birodarlar bizni ham yoshimiz katta bo'lib qolgan butun insoniyatni qatorida biz ham omonat birodarlar eng katta omonatni eshiting aqoid kitoblarimizni e'tiqod kitoblarimizni olib o'qing va o'qiting shundoq darajada o'rganaylikki unda savol topmaydigan savol qolmaydigan darajada o'rganib qo'yaylik qaytadan hey aytaman hey namoz ro'za zakot haj boshqa amallar aqoidni oldida de ikkinchi daraja ikkinchi daraja birinchisi emas ikkinchisi demak qolgan ibodatlar aqoid ilmisiz salomat bo'lmaydi durust bo'lmaydi alloh va taolo barchaga tavfiq bersin hali bu mavzularga qaytajakmiz inshaalloh